Яхшысы уялы алоқа воситасыны көчеде хар кимге хам узатмаган мақул. Агар ярдам қолыны чозаман десангиз, икинчи тарафнинг телефон рақамини ўзингиз териб, қолингизда сақлаган ҳолда овоз кучайтиргич орқали суҳбатлашиб олинг деган шарт билан мобил воситасыни узатган афзалроқ. Балки яна шунда сиз ўз мулкингизни ўғрилатишнинг олдини олган бўларсиз. Дастурмиз давом этади. Инсон умрига зомин бўлиш энг оғир жиноятлардан бири. Хазораспилик фуқаро спиртли ичимлик таъсирида қайнакасини пичоқлаб қотиллик содир этди. Жиноят иши юзасидан ўтказилган очиқ судда ушбу шахсга нисбатан ҳукм ўқилди. Ba'zida jinoyatning jiddiy tus olishida unga sabab bo'lgan omillarning roli katta. Jinoyat ishlari bo'yicha Tuproqqola tuman sudining ochiq sud majlisida spirtli ichimlik ta'sirida qaynakasini pichoqlab o'ldirib qo'ygan 27 yoshli yigitga taalluqli ish ko'rib chiqildi. Ma'lum bo'lishicha sudlanuvchi o'z uyida qaynakasi bilan bazm uyushtirib, birgalikda spirtli ichimlik ham ichishgan. Maslik natijasida ikki o'rtada janjal kelib chiqqan va stol ustida bo'lgan oshxona pichog'i janjalga ayanchli yakun yasagan. Sud ekspertizasi xulosasida marhumning o'limiga ko'krak va yelka qismiga 5 marotaba pichoq sanchilib, og'ir tan jarohati yetkazilishi sabab bo'lgani hamda pichoqdagi barmoq izlari ayblanuvchiga tegishli ekanligi tasdiqlandi. Sud tergov hujjatlari, guvohlarning ko'rsatmasi va tomonlarning fikrini inobatga olib hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 1-chi qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Atanayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 1-chi qismi bilan 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum bo'lish jazosi tayinlansin. Ushbu jazoga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 60-61 moddalari tarafida jinoyat ishlari bo'yicha yuqori sud tuman sudining 2020 yil 2 iyul kunidagi hajmiga ko'ra almashtirilgan axloq tuzatishlari jazosini o'talmay qolgan 3 yil 4 oy 28 kunni qisman ko'rish yo'li bilan hukmlar majburiy bo'yicha uzr kesilib 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum bo'lish jazosi tayinlansin. Va 2 yil 6 oy 6 kun transport vositasini boshqarish hududidan mahrum bo'lish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tashlik belgilansin. Guvohi bo'lganingizdek, har qanday jinoyatga jazo muqarrar. 11 yil balki mahkum uchun uzoq muddatdir, biroq qonunchiligimizda eng og'ir jinoyat sanalgan qotillik uchun og'ir jazo tayinlanishi belgilangan. Sud holatni atroflicha o'rganib, tomonlarni tinglab jazo tayinladi. Mahkum endi marhumning yaqinlari va vijdoni oldida bir umr inson hayotiga zomin bo'lgan jinoyatchi tamg'asi bilan yashashga majbur bo'ladi. Panjara ortida so'nggi pushaymon qilishdan oldin hayotingizni izdan chiqaradigan illatlar domiga tushib qolishdan saqlaning.